barchangizga assalomu alaykum go coding oga xush kelibsiz qadrdonlar Debugging react apps ha ko'rib turganingizdek bugungi mavzuimiz shu bugungi darsimizda juda juda mashhur bo'lgan reaktive Tools haqida bilimga ega bo'lamiz degan umiddaman tayyormisiz qani unda boshladik Xo'p, keling darsimizni davom etamiz adashmasam shu 5-chi zapisim juda ko'p xato qilyapman keling bugungi o'rganmoqchi bo'lgan narsamiz haqida ya'ni dasturimiz haqida bilimga ega bo'lib olaylik oldin uh, u haqida qisqacha ma'lumot aytib o'tay Biz o'rganmoqchi bo'lgan narsa bu React reakt detoos reatt juda mashhur dastur hisoblanadi bu google tomonidan firefox va applening safari brauzerlari tomonidan qo'llab quvvatlanadi va boshqa brauzerlar ham buni qo'llab quvvatlashadi adashmasam keling endi buni googlega o'rnatib olaylik. google chromega o'rnatib olaylik react dev tools for chrome for chrome quyidagi bo'lim chiqdi tools developer tools ni bosamiz bu dasturimiz juda juda mashhur hozir o'zlaringiz ko'rasizlar mana ikki millionta userga ega ikki millionta user yuklab olgan hop developer tools facebook tomonidan tavsiya etilgan to'rtta uluzga ega ekan bilmadim beshta uluzga arziydigan narsa hop add chrome ga bosamiz va chrome ga yuklab olamiz mana add extensions extensions ni yuklab olamiz adashmasam mana chrome ga qo'shib oldik turn on bu hmm, joyda kiramiz va turn on ni -no bosamiz mana yoqdik hop endi keyingi qiladigan narsamiz bu bizani uh, react dasturimizni run qilishimiz kerak bundan chiqib ketsam ham bo'ladi terminalga o'tamiz va npm start qilib react dasturimizni run qilamiz Okay, start. ozgina kutishimiz kerak dasturimiz ishlayapti endi brouzerga o'tib ko'radigan bo'lsak mana dasturimiz to'liq ishladi bu joyga e'tibor bering mana bu joyda reactts qizil ranga o'zgardi ya'ni bu react ishlayotganini bildiradi buning uchun endi consulga o'tishimiz kerak Buning uchun inspektga o'tib bu joyda mana lm ko'rinyapti ya'ni div boshqa hamma narsa ko'rinyapti bu joyga o'tamizda va komponents bo'limini tanlaymiz sizda agar bu qizil rangga o'tgan bo'lsa komponents va profiler degan chiqadi man sizlarga bugun ikkalasini ham tushuntirib o'taman profiler va components ho'p komponents bo'limiga kiramiz komponents bo'limiga kiradigan bo'lsak juda chiroyli narsani ko'rishimiz mumkin ya'ni bu yerda biza o'zlarimiz yaratgan komponentalar nomi bilan ko'rinadi har bir oladigan ke mana bir ikki uch va to'rt hklarni ko'rishimiz mumkin va counters props va vastetrni ko'rishimiz mumkin buning asosiy farqi bizada elementsda div ya'ni html ga pars bo'lgandan keyingi ma'lumotlar chiqadigan bo'lsa bu komponentsda pars bo'lmasdan oldingi ya'ni komponentlarimiz nomi hamma narsa chiqadi ya'ni bizani kodimiz qanaqa bo'lsa o'shani ishlagan versiyasini shunchaki kod ko'rinishida ko'rishimiz mumkin ya'ni components bu react ning elements bo'limi desak ham bo'ladi keyingi o'tadigan narsamiz bu element selector ya'ni qanday qilib elementlarni tanlashimiz mumkin react dasturida quyidagi nima bosamiz agar chezayotgan bo'lsanglar bu xromning o'ziniki tagidagi esa component nimaniki ya'ni reatuniki shuni bosgan holatda biza tanlashimiz mumkin mana bosadigan bo'lsak ya'ni bu qaysiga tegishli mana counterga tegishli xuddi shu ko'rinishda tanlayverasiz agar buni ustiga bosadigan bo'lsangiz mana shu o'zi ketma ket tanlab ketaveradi siz bemalol e, kontrol qilishingiz mumkin juda qulay ho'p endi komponentlarni filtr qilamiz bu jerda ko'rayotgan bo'lsangiz faqat counters va counter ko'ringan ya'ni uni ichida ketadigan div yoki button yoki spanlar ko'rinmagan to'g'rimi endi buni to'g'irlaymiz biza ko'rinadigan qilamiz buning uchun uh, bu yerdagi settings bo'limiga o'tib settings bo'limiga o'tamiz va komponentsga o'tamiz mana components, components va type deganni o'chirib qo'yamiz xolos type deganni o'chirib compnents nimani close qilib oamiz clos qiladigan bo'lsak mana bizda ichidagi hamma narsa ko'rindi ya'ni bu sizning katta da dastur yozgan paytingiz man o'zim juda ko'p foydalanaman kattaroq da dastur yozgan paytim ichma ich ketadigan komponentlar yoki div span shunga o'xshagan narsalarni ko'rishimiz shart bo'lmaydida shunchaki qaysi komponentardan keyin qaysi komponenta kelyapti shu narsalarni ko'rish kerak bo'lib qoladi o'sha paytda bu juda juda oz qotadi ya'ni filtratsiya qilish komponentalarni mana ko'rishingiz mumkin to'liq filtratsiya qilib bergan mana bu joyda mana class name hamma narsasini ko'rishingiz mumkin class name children mana children deganda ichidagi qiymati nazarda tutiladi react dasturida batteni bosadigan bo'lsak batnni class name hamm narsani ko'rishingiz mumkin va buni o'zgartirishingiz ham mumkin qizig'i mana bosadigan bo'lsa buni nimasi o'zgarib qoldi ko'rdingizmi va buni yana to'g'irlab qo'yamiz bu haqida hali keyinroq ma'lumot berib o'taman keling endi buni sal yana boshqacharoq qilamiz endi buni nom bilan filtratsiya qilishimiz mumkin manga mana shu nomdagi komponentlar kerak emas buning uchun yana bu settings bo'limiga kiramiz va at filterni bosamiz filter qo'shishimiz uchun va bu joyga namni tanlaymiz namni tanlaganimizdan keyin bu joyga regular expression ya'ni namni yozishimiz mumkin bu joyga yozaman counter mana bosadigan bo'lsam enter buni bosadigan bo'lsam bunda counterlar yo'qoldi ko'rdingizmi ya'ni ichida counter bo'lgan ixtiyoriy komponent yo'qoldi counter so'zi bo'lgan tepadagi komponentlar hammasi yo'qoldi faqat divlar qoldi uni ichidagi elementlar qoldi ya'ni komponentlar nomini yo'qotdik xolos agar buni o'chirib qo'yadigan bo'lsam Yani, ha, yana couner chiqib turadi mana counter counter bularni hammasi chiqib turadi xo'p endi keyingi o'rganadigan narsamiz editing props and state ya'ni props va state ma'lumotlarini o'zgartirish o'ng tomonga qaraydigan bo'lsak bizada quyidagi komponentaning propsi stati hamma narsasi bor mana count stateni o'zgartiramiz mana countersga yangi nima qo'shamiz obyekt qo'shamiz bu joyda yozaman id besh bo'lsin va valuesi valuesi necha bo'lsin o'n bo'lsin yoki o'n to'qqiz bo'lsin mayli bosib enterni bosadigan bo'lsam yangi property qo'shildi va bu joyda mana ko'rgan bo'lsanglar yangi nima yaratildi kompinent yaratildi eng tagida mana 19 qiymatdan boshlab va biza bunda kelgan ma'lumotni almashtirishimiz mumkin ya'ni counterning ma'lumotini ya'ni props 10 degan qiymat kelgan bu joyda mana props chiqmayapti ekan lekin mana kountni o'zi chiqyapti ekan agar 10 chiqarib ko'radigan bo'lsak bu joyda mana 10 ga almashdi tushunarlimi ya'ni propisti ham stateni ham almashtirish mumkin bemalol bu joyda qiymatlarni almashtirish tushunarli bo'ldi degan umiddaman endi keyingi o'rganadigan narsamiz ham bu juda muhim narsa ya'ni reakt asosiy joylaridan biri bu exploring owners ya'ni egalarni aniqlash egalar deganda nima nazarda tutiladi egalar bu komponentani yaratgan asosiy komponentlar hisoblanadi keling uh, macounterni ichida spanga şey. bossak nima bo'ladi bu joyda mana o'ng tomonga o'tadigan bo'lsak render by rendered by ya'ni kim tomonidan chizilganligi bildiradi o'sish ko'rinishida ketaveradi mana buni bosadigan bo'lsam ya'ni counter counter komponenti tomonidan chizilgan ekan va counter komponenti countersm tomonidan chizilgan ekan va counter komponenti reaktning asosiy reakt dumda chizilgan ya'ni render degan metodda chizilgan bu ikkalasi reaktning asosiy metodlari hisoblanadi siz shu joygacha bo'lganini ko'rsangiz shuni o'zi kifoya bo'ladi ya'ni biza owners deganda ya'ni egalarni aniqlash ham tushunarli bo'ldi manimcha doimo o'zidan kattalar ya'ni komponentlarni chaqirgan komponentlar bu egalar hisoblanadi eng katta egasi bu eng yo'q tepada turgani ya'ni mana bu joyda turgani hisoblanadi ko'pincha shulardan props ya'ni qiymatlar keladi ichki komponentallarga shuni ham inobatga ke, olib ketish eslaringizdan chiqmasin ya'ni reakt asosiy nimalari shu va bu yerda juda judayam zo'r joylardan biri yana search ya'ni search qilishingiz mumkin bu juda katta dasturda qo'l keladi sizlarga hozir kichkina dastur bo'lgani ma uchun mana bu joyda sizlar sezmayotgan bo'lishlaringiz mumkin lekin katta dasturda juda qo'l keladi mana bu joyda beshta topildi deydi mana pastni bosadigan bo'lsam ochib ketaveradi pastni bosib yoki tepaga bosib bemalol chiqishi mumkin yoki counter deb counter komponentlar nimasida qilishim mumkin tushunarli demak compoents bo'limi shu bilan yakunlandi endi keyingi bo'limga o'tamiz bu bo'lim profiler ya'ni profiler bo'limi endi yani to'xtang shunda ham yana bitta narsani aytib o'tishim kerak edi mana bu joylarga e'tibor bering counter man buni bosadigan bo'lsam mana counter uchinchi bo'lib turadi tushunarli ya'ni nechanchi counter ekanligini yani bilishingiz şey uchun bu juda qo'l keladi endi keyingi bo'limga o'tamiz keyingi bo'limda profiyler ya'ni bu profiyler ham juda kuchli texnologiya hisoblanadi bu profiyler nima qiladi ko'plab read dasturchilar profiylerdan foydalanmaydi shu jumladan o'zim ham ko'p foydalanmasdim va keyin o'rganishim bilan bu narsadan foydalanadigan bo'ldim ya'ni bu juda muhim va kerakli narsalardan biri keling bu qanday ishlash haqida bilimga ega bo'lib olaylik buning uchun biz profilingni boshida recording ya'ni yozib olishimiz kerak recording deganda nima nazarda tutiladi recording bu quyidagi knopka bosilgandan keyin siz komponentlarda nima o'zgarishlar kiritganingizni yozib oladi va o'sha o'zgarishlar qancha vaqtda amalga oshganini ko'rsatadi ya'ni profiler bo'limi bu sizning dasturingiz qancha soniyada ishlayapti qancha soniyada nechta marta render bo'ldi hamma narsani quyidagicha ko'rsatadi keling endi uh, buni buni yoki buni bosishimiz mumkin ya'ni rekordingni bosishimiz mumkin mana recording boshlandi va increment qilib men ikkinchi ya'ni ikkinchi komponentani amalga oshiraman increment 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 va yana bitta de increment demak ikkinchi counter va uchinchi counterni bosdim va buni to'xtataman to'xtatadigan bo'lsak mana bu joyda ko'rishingiz mumkin bu joyda man, o'sish mana nima haqida aytib ketyapti mana birinchiga o'tadigan bo'lsam nima bo'ldi birinchida mana bu nechta o'zgarishlar bo'lganini bildiradi ya'ni bizada to'rtta to'rt marta render funksiyasi ishlayapti yani, demak mana render funksiyasi ishlayapti mana o'tadigan bo'lsak to'rt marta ishlaganini bildiradi ho'p birinchi o'zgarish ikkinchi counterda bo'libdi ya'ni counter ikki deganda yani, mana k ikki bo'lganda va bu nechi marta o'zgargan uch marta o'zgaribdi mana beshu yetti sekunda ya'ni bu nimani bildiradi biza quyidagi battini bosdikku o'sha bosgandan keyin beshu yetti sekund o'tgandan keyin nol besh milli sekundda yangilandi degan ya'ni bir sekundning adashmasam nol besh foizida nol besh foizda yangilanganini bildiradi va keyingisi yana ikki sekunddan keyin bosgan ekanmiz bu bir sekundning to'qqiz foizida ya'ni bir sekundning to'qqiz foizi degani juda kichkina son o'sha vaqt ichida yangilanib ulgurgan va bu ham xuddi shu ketma ketlikda ketadi va bu joyga o'tadigan bo'lsak bu uchinchi ya'ni uchinchi komponent yangilanishi şey. tepaga o'tamiz va boyagi narsani boshqacharoq qilib aytib tushuntiraman qarang agar man buni bosadigan bo'lsam bular nima bo'ladi did not render ya'ni bu chizilmadi deyapti sizlarga react qanday ishlaydi degan dasturimizning birinchisida de, aytib o'tgandim render funksiya bu oldingi render bilan solishtiradi ya'ni oldingi qiymati bilan solishtiradi va faqat o'zgarish bo'lgan joylarnigina o'zgartiradi va boshqa joylarni o'zgartirmaydi buning isboti mana bu joyda ko'rishimiz mumkin agar siz ikkinchi komponentani o'zgartirsangiz boshqa komponentlar boshqatdan chizilmasligini anglatadi ya'ni did not render ya'ni bu chizilmadi deyapti boshqatdan agar siz keyingiga o'tadigan bo'lsangiz mana oxirgiga o'taylik mana bu chizilgan endi bu chizilmagan ya'ni bu komponenti ya'ni uchinchi inkrementni bosganimda ikkinchi inkrementga ta'sir ko'rsatmadi shuni anglatyapti va bunga bosadigan bo'lsak bu to'qqizu to'rtinchi sekundda bosilgan ekan ya'ni recording boshlangandan keyin va nol besh ya'ni sekundning besh foiz ulushida yangilangan ekan tushunarli nol besh foiz ulushidami xatolashgan bo'lsam uzr bu joyga o'tamiz va bu joyda qaysi kompaniyada ko'p vaqt talab qilganini ko'rishimiz mumkin mana mana bunga bosadigan bo'lsak nima bo'ladi bu nol to'rt milli sekund va nol besh milli oralig'ida yangilangan ekan bu span ichidagi ichidagi nimalari bu div boshqa xullas bularni ko'rishingiz mumkin bu juda juda zo'r manimcha buni tushundingiz degan umiddaman endi profilering filtring ya'ni filtratsiya bo'limiga o'tamiz bu joyda o'tib profiylerni tanlaymiz va bu joyda mana hit commits belo ya'ni commits deganda nima nazarda tutiladi commits bu renderning necha marta ishlagani tushunarli commitni render deb tushuning hid commits belo ya'ni quyidagi millisekunddan kam bo'lganlarni yashirib qo'y degan ya, ma'noni anglatadi mana bu joyga nol deb bosaman agar nol beshni bosib chiqadigan bo'lsam va bu yoqga o'tadigan bo'lsam mana ikkitasi qoldi ya'ni nol besh milli oralig'ida ya'ni shundan katta bo'lgan faqat ikkita komponent ham yangilangan boshqalar yo'q bu filtratsiya qilishga juda qulay keladi ya'ni siz katta reakt dastur yozayotganingizda manga 0.1 millisekunddan kattaroq vaqtda yangilanganlarini ko'rsatmaysiz va o'shalarning xatosini nimadan bo'layotganini bir ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi ya'ni bu juda ajoyib xususiyatlardan biri endi keyingi o'tadigan narsamiz bu profilerning sharing profile data ya'ni profile datalarni eksport qilish bu yerga bosishimiz mumkin eksport qilishimiz uchun sub profilga bosamiz va profiler yuklanadi Tushunali Profiling data. va buni JSON ko'rinishida olishimiz mumkin buni yana ajoyib xususiyatlardan biri bu yəni, siz eksport qilgan json faylni boshqatdan yana import qilib olishingiz mumkin ya'ni kimgadir siz buni jo'natsangiz bu boshqatdan dga kirib quyidagi bo'limga kirib man hozir o'sha faylni tanlayman disto o'tamanda va profiling datai tanlayman bum yana o'z holiga keldi ya'ni qaysi kompaynentdar nechi sekunda ishlagani ko'rsatilyapti buni yochirib qo'yaman va chiqib ketishim mumkin mana to'rtta kompanent ham yangilanganini ko'rsatadi ya'ni siz komanda bo'lib ishlayotgan payti siz aytishingiz mumkin manda mana shu komponentda shuncha vaqtda ishlayapti shuncha vaqtda yangilanyapti man buni o'zing ko'rib ber deb shunga jismony formatidagi ma'lumotlarni tashlaysiz va bu o'zini dev diga quyidagini import qilib oladi import qilgandan keyin qaysi kompanyetda necha soniyada amalga oshganini ko'rishi mumkin mana shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi qadrdonlar bugungi darsimizda reaktiv haqida umumiy ma'lumotga ega bo'ldingiz degan umiddaman va sizga bu foyda berayotganidan juda juda xursandman do'stlar sizni keyingi videoda albatta kutib qolaman kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang